Pabuk Mobile'da hech kim e'tibor bermagan yagona hech o'turish siri. Bu sirni esa sizlar bilan hozir birgalikda bilib olamiz. Undan oldin esa keling do'stlar mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hozir men gripa holimda ham sizlarga qanday qilib hech o'turishni yagona sirini ko'rsatib o'tkazaman. Buning uchun biz albatta nastroyka kiramiz. Nastroyka kirganimizdan keyin biz kamera bo'limiga tushib olamiz va kamera bo'limini biz bo'lmaganda 200 ga chiqarib qo'yamiz. Ko'pchilikda bu 100 turadi. Chiqarib qo'yganimizdan keyin biz qo'limizga sekin oqsali bilan yaqinlashib hech o'turamiz. Biz tez kelishimiz shart emas. Shunchaki oqsali bilan hech o'turishda oson yo'li mana shu. Chunki sel kichkina bo'ladi. E'tibor beringlar, biz tez yurganimizda sel katta bo'lib ketyapti. Mana shuni o'ndan chapga qilib yursak, sel kichkina. Videomiz yo'qgan bo'lsa, do'stlarimizga ulashib qo'yish ham esingizdan chiqmasin.